Assalomu alaykum. Chimyonov kanalining aziz obunachilari uzoqdan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga seshanba 25-oktyabr 2022-yil Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Chimyon qishlog'i Albetar mahallasidamiz. Xo'p, birodarlar, sotiladigan 3 dona novvozcha bor ekan, shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Akamiz dehqon desam ham bo'laveradi, dehqonbas desam ham bo'laveradi. Sababi nima desam bo'larkan, hozir bitta mollari bor ekan, o'shani nima qilib ustiga almashtirib shu novvoslarni olib kelishibdi. Aka, birinchi ishim agar o'xshab qolsa yana davom ettiraman deyapti. Yana nima desa bo'ladi, ertadan keyin yana davom ettirib qolsa, endi bilmaymiz-da, davom ettirib qolsa novvoslarni yig'ib olib kelib qo'ysangiz, birinchi dehqon deganding-ku deydiganlar ham chiqadi. O'shaning uchun 50% dehqon desam bo'ladimi? Bo'laveradi. Birinchisi ekan, endi bozordan bosib bir odam olib kelgan ekan mana shu novvoschalarni. Mana orqalari keng, yaxshi ko'chat novvoslar ekan. Bo'ylari 1 metr qizil, 1 metr jecha ilashishadi. 1 metrga mana shu manlar ilashmaydi to'g'risi. 1 metrga ilashmaydi, yosh ko'chatlar ekan. Yoqayotgan bo'lsa layk bosib, yoqmayotgan bo'lsa dizlakni bosib gumillatib qo'yasizlar. Shunaqa narxlar, telefon raqamlarini, narxlarini aytib o'tamiz. Telefon raqamlari sarlavhada bo'ladi. Novvoschalar telefon raqamlari, akamizda dastavka qilib berishmaydi, dastavkalari yo'q. Faqat qayda boring. Xullas, birodarlar, mana shu emlamalar qilingan aka. Hamma yo'q qilingan. Emlamalar qilingan novvoslarda. Xohlasangiz kelib chu yerda ko'rib olasiz, bo'lmasa dastavka qilib berolmaysizmi? Yo'q, dastavka qilib berisha olmaydi. Mashina jo'natsa, pul tashlasa, misol, qanda qiz bormi plastigiz? Plastik topsa bo'ladi-a? Plastikka pul tashlasa, mashina topib jo'natib yuborasiz? Jo'natib yuboraman. Mashina qilib yuborsa ham mayli-a? Chimyon sentrga kelsa ham mayli. Xo'p, bular narxini aytaman, bo'yini aytdim birodarlar, bo'ylari shu birga bo'lmaydi, 90-95 sm shunaqa. Arqalarni ko'rsataysam, qani yurchi. Ko'rinyaptimi? Xullas, narxini aytay, narxi 5.700.000 kam bor deyishyapti. 5.700.000 dan kami bor. Uchalasini 5.700.000 dan kami bor. Kilosi aytaymi birodarlar, 150 kilo shuni yo'lda bo'lsa kerak, adashmasam 120 kilodan balandda. Taxminan aytyapman, endi tochni tarozi bosmanu 10 kilo 20 kilo yabag'iga bo'lishi mumkin. Xo'p, yana nima desam? Xo'p, yeb ishlari joyida, emlamalari qilingan, dastavkasi yo'q. Xo'p, 50% akamizdek qon dedim. Birinchi ishlari agar o'xshab qolsa, yana taklif bo'lib qolsa aka, ulgurmay qolsalaring, novvoz yoqqan bo'lsa-da, yana novvoz kerak aka, olib kelib bering desalaring, telefon qilsalaring, harakat qilib topib berishadi. Telefon raqamingiz nechchi? 94. 94li? 723. 723. 94 ile 038 77 07. İkinci telefon Sarlohada bo'ladi, telefon raqamlari Sarlohadan ko'ringlar, birinchi hisob bas. 94 ile 038 72 77 07. Shunaqa. Mana. Va Telegram bora? Telegram bora? Telegram orqali lakasi ham tashlab berish bo'ladi. 5.700.000 kam bor. Kam agar jupi bo'lsa, hammasini olsa bir joyga arzonroq ham qilib berishadi. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr birodarlar. Kim novvoz so'ragan bo'lsa, shunda jo'natib yuborasizlar. Ikkita o'rtoq bitta bo'lib, bittalarni bitta, bittalarni bitta, bittadan qo'ysalaring ham 3 kishi. Ha? 3ta xo'jaligi. Pochoq-muchoq bilan to'yib bahorga dor ermay bo'lib turadi. Bahorda bo'ladi, endi nima bo'ladi? Endi ish kamayadi. Bitta ish qilish kerak. Kimdir bo'lsa ham uydagi. Ha, bir ermakka. Ermakka oladiganlar bo'lsa ham bo'laveradi bahorga dor.
Bahorda qana narx bo'ladi, vallohu alam. Bahorda yana yaylovga berasizmi? Ama böyle yani. Belengen var. Böyle vurgat falan nokta kayıp. Yeliyor gibi rastı mı? Yok sot var rastı mı sezon ki gende. Doğrusu ağzı biraz sezonu bas. Sezonu baharda gelene. Baharda kanan arı oladı Allah biraz. Az vatandaşlar hurmalı abunacılar. Kadriniz ve kadriniz bana mısın? O zengiz ne o zengiz için kalabilirse. Yakınlarınız için ihtiyat kılın. Unutmayın. Unutmayın biz yine çürüşemiz.